Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi ko'chmas mulkimiz Shumbalo Daritalning yanında, Olimpiya stadioniga yaqin joyda joylashgan 4 etajli domning 4 etajida 2 xonali kvartiramiz sotuvga chiqdi. Arzon bahoda, ikkilamchi kredit ham sotiladi. Joyimiz yo'lning ustida, места sini umuman gap yo'q, zo'r места da. Qaraysa, ichkari qismi bilan tanishib, ko'rishib chiqsak. Niyasi, hurmatli yurtdoshlar, to'rtinchi etajimiz ham yetib keldik. Ishlarimiz ajoyib, demir eshikdan qo'yilgan, podyezd qismlari аккуратный, ajoyib. Yo'lni ustida, места sini umuman gap yo'q. Har etajda to'rt xo'jalikdan ekan. Bismillohi rohmanir rohim deb ichkari qismiga kirsak, devorimiz fonda turibdi. Ayaktilarimiz дорожка tashlangan, otaliqlarimiz oqlanib, kraskalanib turibdi. Bu yon taraf кухня miz, bu yon tarafimiz санузел. Санузел imiz ham, котёл imiz санузел da joylashgan. Suv, свет, gaz, hamma narsamiz kirib turibdi, 100% tayyor. Bu yerda смеситель larimiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Suvimiz, свет larimiz, hamma narsamiz kirib turibdi, hurmatli yurtdoshlar. Umuman gap yo'q. Issiq, sovuq suv, hamma narsasi bor. Bu yon taraf кухня miz. Кухня mizda birining раковина miz joylashgan. Bu yon tarafda gaz plitamiz yo'lni ustida, hurmatli yurtdoshlar. E'tibor eting, mening yo'lni usti. Места si zo'r. Joyimiz ichindagi barcha jihoz ketadi. Места si zo'r. Shumbalani dik eldi. Bu yon tarafimiz zalimiz. Zalimiz ham ulu tushgan, konditsionerlari bor, joyimizda отопления lari bor. Bu yoqda balkon qismi bor, hurmatli yurtdoshlar. Shumbala. Shumbala shu. Darital urdu. Hamma joyi удобный joyda. Zo'r места da, hurmatli yurtdoshlar. Места sini umuman gap yo'q. Aynalar akpa ayna. Buzdan shamol berib turibdi. Joyimiz, bu narsalarimiz hammasi ketadi. Yani спальня mizga kiradigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, ajoyib aytib qo'yibdilar. Спальня miz ham fonda turibdi, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerda ham отопления miz bor. Joyimiz 2 xonali, 4 etajda, yo'lni bo'yida, Shumbalaga qarab turibdi. Места si zo'r, zo'r bahoda, arzon bahoda chiqardik. Joyimizni narxina keladigan bo'lsak, 300 million so'm, hurmatli yurtdoshlar. Ikkilamchi kredit ham chiqadi. Oldindan 120 million shuningda chiqadi. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lish yoddan chiqmasin. Hamma shunday joylar olish nasib etsin.